Hozirgi kun haqiqatlari. Ey, xaloyiq, erkaklar qani? Bu shunchaki stil, bahona topgani. Yengil taklikka tengi yo'q ba'zi birlarini bir chuqurga tashlab yoqish kerak barini. Ayollar kundan kun er nega kerak desa, erkaklari uyda yotib ayolim ishlasin desa, ayollari mast holda restoran va barlarda, erkaklari nomusli jimgina o'tirar uyda. Uf, naqadar jirkanch bu hodisa, bu yangi moda desa, erkaklari xo'p desa, rashk qilishmas ekan do'st so'zi aytilsa, kimlargadir yetarli o'rtada ishonch bo'lsa. Tfu, yana qaytadan o'sha erkak yuzlarga, faqat yuzlari erkak, yubkali qora ko'zlarga ming la'natlar bo'lsin. Xiyonatkor ayolga dunyoni zulmi bo'lsa, tikilgan bokiralarga unutib qo'yib milliyligimiz, qizimiz kamera oldida yechinadi yerga qaratib yuzimiz, bir biridan нежный yigitlarimiz faqat gapirar emish, muhokama qilmaymiz. Ular raqsga tushadi, lekin uyalamiz biz. Ibrat video bahona qilamiz, reklama tiqamiz. Naqadar ideal hayot Instagramda borliq, ko'rsatgan boyligidan bir tomchi bormi? 15 yoshli qiz xayoli 40 yoshli ayoldek, 18 yoshli bola bez mashina havodek. Otasi ko'rmagan boylikni so'rashadi mahrga, 40 million topsin deya aytishadi axirga. Bu shunchaki ichimdagi gaplarim, sizlarga qiziq aksini ko'rsatsam dunyoyim. Bugun haqiqat aytilsa, просмотр larim nol, bitta qizni chiqarsam bo'ladi hammasi zo'r.